Assalomu alaykum. Aquastream kompaniyasidan sanoat uchun mo'ljallangan teskari osmos tizimi. Ya'ni sodda qilib aytganda suv filtrlash uskunasi. Shahar suvini, yerosti suvlarini, hovuz, kanal suvlarini filtrlash uchun mo'ljallangan. Qo'llanilishi suv ta'minoti, yengil sanoat, har xil turdagi ichimlik ishlab chiqarishda, farmatsevtika ishlab chiqarishda, agrosanoatda, tomchilab sug'orishda, umuman toza suv kerak bo'ladigan har qanday joyda juda kerakli uskuna. Xo'p, xizmatlarimiz: filtrlanadigan suvni tahlil qilish, osmos tizimini yig'ib berish, yetkazib berish, Toshkentda bepul o'rnatib ishga tushirib berish, kafolat va servis xizmatlarimiz mavjud. Bundan tashqari do'konimizda osmosga tegishli ehtiyot qismlar и unga kerak bo'ladigan xom ashyolar mavjud. Do'konimiz Chuqursoyda joylashgan. Telefon raqamlarimizni kommentda qoldiramiz.